13 bab. Men bularning hammasini öz közüm bilen ködüm. Öz quliqim bilen anladım. Hem düşendim. Sizler bilgenni menmu bilemen. Mening sizlardan hiç bir qalğıçılıqım yok. Hemmige qadir egen bilen sözleşküm. Xudo bilen munozirleşküm bah. Lekin sizlar saqtipaz, davosiz tiyipsizlar. Sizlarning sukut qilganinglar donoliginglar edi. Özümni aqlışımga quloq selinglar. Sözümni diqqat qilib anglanglar. Xudoga yon besib, yolg'on gap qilmanglar. Uning uchun makkorlik qilishinglar zarurmi? Sizlar Xudoga yon bosmoqchimi? Uni oqlamoqchimi? Agar u sizlardan surishtirib qolsa, yaxshi bo'larmi? Acaba insonni oldigandek, sizlarmi uni aldamsizlar? Sizlar yoshurun yon bossanglar, u sizlarni ayiblaydi. Sizlar uning hayvisidan qo'rqmamsizlar. Uningdan qo'rqinch his qilmamsizlar. Hikmetlik sözünglar küllardek foydasızdır. Sizlarning munoziranglar loydan yasalgan qalqandakdir. Sizlar og'zinglarni yumib turinglar. Men gap qilay. Mayli, keyin nima bo'lsa bo'lsin. Jinimni tikib qo'ydim. Hayotimning xatarga uchrashiga qaramayman. U meni o'ltirsimi mayli. Mening boshqa ümidim yo'q. Men yanıla uning oldida o'zimni oqlayveraman. Uning oldiga berishga jur'at qilganim meni qutqizib oladi. Chunki gunohkor bo'lsam, uning oldiga bora olmaydim. Sözümni ko'ngil qo'yib anglanglar. Bayonlarimga diqqat bilan quloq selinglar. Özümni aqlashqa tayyorlanib bo'ldim. Men özümning qilganlarimning yo'lliq ekanligini bilaman. Kim men bilan bu to'g'riliq munozirlashalaydi? Agar birarsi mening xatoligimni ko'rsatib beralisa, men unsiz o'lishga rozi. Ey Xudo, agar sen ikki ishni qilgan bo'lsang, men senden özümni yoshirmaydim. Jazoyingni to'xtatishingni, hayvon bilan meni qo'rqitmasligingni o'tinaman. Ondan meni chaqirg'in. Men javob beraman. Yoki men bayon qilaman. Sen javob berasan. Mening zodi qandoq xatoliqim, qandoq gunohim bor. Xatoliqim ve gunohimni ko'rsatib bergaysan. Nemishqa mendin didoringni yoshirasan? Nemishqa meni dushman qatorida ko'rasan? Manga o'xshash shamolda to'kilib tushgan bir tal yopurmoqnimi qo'rqitmoqchimisan? Quruq samonnimi qo'g'lamoqchimisan? Meni ayblash uchun gunohlarimni yezvatsan. Yosh vaqtimda o'tkazgan gunohlarimni ustimga yuklayotamsan. Putlarimni kishanlab, hamma yo'limni ko'zatding. Hatto har bir qadimimga chaq qo'yding. Badallarim xuddi porlashgan yog'ochdek, kuya tushgan kiyimdek bo'lib yo'qaydi.